Endi qiziqarli ma'lumotlar, dunyo ilm fani yutuqlari va jahon sahnidagi voqea hodisalar tafsiloti bilan dasturimizning xorij xabarlarida tanishasiz. Xitoy shamol energetikasi bo'yicha dunyoda navbatdagi rekordini o'rnatdi. Sany kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan 15 megavatli yirik shamol fermasi to'liq quvvat bilan ishlay boshladi. Bu qayta tiklanadigan energiya manbalarini rivojlantirishda muhim qadam hisoblanadi. Turbina rotorining diametri 270 va qanotlar uzunligi 131 metrni tashkil qiladi. Har bir aylanishda deyarli 57 ming kvadrat metr maydonni egallagan ushbu texnologiya yiliga 56 million kilovatt soatgacha energiya ishlab chiqarishga qodir. Bu 160 ming uy xo'jaligini elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun yetarli degani. Katta o'lchamlarga qaramay, Sany turbinasi yengillik va tashish qulayligiga urg'u berilgan holda ishlab chiqilgan. Uni quruqlik bo'ylab uzoq masofalarga ko'chirish imkonini beradi. Hozirda turbinaning ishonchliligi va mustahkamligini ta'minlash maqsadida bir qator sinov jarayonlari o'tkazilmoqda. Kelgusi yil davomida esa 2000 ga yaqin test sinovlarini o'tkazish rejalashtirilgan. Ushbu tekshiruvlar uskunaning kamida 30 yil ishlashini kafolatlaydi, deydi mutaxassislar. Bunday yutuqlar mamlakatda uglerod chiqindilarini sezilarli darajada kamaytirishga ham xizmat qiladi.